Assalomu alaykum, Instagramda obunachilar. Obunachilar, bugungi videomiz Ellikqal'a tumani Qirg'izoboddan bo'ladi. Qirg'izobodda ishlarimiz, obunachilar, ko'rib chiqamiz. Videoni boshlashda yuraksidan bir-bir bosib qo'yishni unutmaymiz, do'stlar. Qirg'izobod 4-bekatdamiz, Jalol uyindamiz. Xudo xohlasa, bugun Qirg'izoboddamiz-ku. Havo, xudo xohlasa. Obunachilar, o'zimni elatdamiz biza, xudo xohlasa. Jasur ham shu yerda натурный потолок ishlab tursak. Havo, bu yerda chetini MDFlarni qo'yib berdik узор lari bilan. MDFdan ishlandimi bu chetlari? Cheti MDF, узор, havo, ichine подсветка larni qo'yib, o'rtasina 3D polni печать larni tortdik keling. Mana, obunachilar, xudo xohlasa, ish jarayonlari o'zlaring baho beraverasizlar kommentariyada. O'rtasini натяжной, cheti MDF. O'rtasini натяжной, chetlari MDF, узор, havo, bu yani nasi 50 cm bo'ldi, круг aylantirib berdik. Unda yana kimga MDF kerak bo'lsa MDF, натяжной o'zi bo'lsa o'zing. Натяжной bo'lsa натяжной, havo, световой линия, трек, потолок sistemasida sohasida nima bo'ladigan bo'lsa, hammasidan bor, xudo xohlasa, ishlab beramiz. Ha, потолок sohasidan nechki bo'lsa ishlab beramiz. Nechta variant bo'lsa ishlab beramiz, havo. Klientimiz xohlagan bo'lsa, xohlasa bo'ldi. Xohlasa bo'ldi, havo. O, bu yerda boshqacha kubon. Bu devordan devorga polni печать mi? Bu yerda polni печать devordan devorga tortilgan, ya'ni xudo xohlasa, bir chetine galtellarni yopishtirib, devordan ishlangan keyin shu zo'r bo'lib chiqadi bu. O'zini o'zi bu yerda malaka remont ham ketib turgan ekan. Atachentalar urilib, havo, ustalar hammasini ishlatib. Obunachilar, ish jarayonlar Qirg'izobod 4-bekatdagi ishlarimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Shunda, Jasur, ish jarayonlar yana, xudo xohlasa, bitib qolibdi. Havo. Endi har doimgidek shu ko'pchilik mana bahasi qiziq-ku. Bahasi shu 50 ming so'mdan boshlanadi. Arenda уже joyni размер ina, объем ina, и tanlagan узор ina qarab aniq baholar kelib chiqadi. Kelishib ishlab beramiz, bilasiz, birinchi qo'l sex bizaniki. O'zingiz sex, o'zingiz chiqarasiz, o'zingiz Avval chiqarib burun berasiz. Videolardan bir sexdan tushirib обзор etganlarimiz bor-ku. Havo. MDFlar ham hammasi o'zlarimizda chiqadi. Bu натяжной потолок bo'ladimi? Birovdan olib boshqa deb ishlab beramiz. Yo'q, прямой sex, hammasi qo'ldan kelgancha arzon etib kelishtirib ishlab beramiz. Obunachilar, yana birinchi qo'ldan ishlataman deb bo'lsang, Jasur ham o'zingni hammasi o'zi siz o'zingiz sexdan chiqadi. Hammasi o'zlarimizda 100% avval o'zlarimizda chiqadi. Agar to'liq обзор larni ko'raman desanglar, shu profilni ichida videolarimiz hammasi turibdi. Avval keyin ishchiman deydigan dilerlar bo'ladigan bo'lsa, ular ham MDF bo'ladimi, натяжной bo'ladimi, hammasini tayyorlab beramiz. Ha, diler bolalarimiz bo'lsa, ular bilan ham ishlashamiz. Avval masalan, no MDF o'ydiradigan bo'lsa, MDFlarni o'yib beramiz, tayyorlab, полный nega установка etsalar bo'ldida. Ishlab chiqarish tarafdan no xizmat kerak bo'lsa, полный ko'rsatamiz hammasini. Shunda endi klientlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz. Dilerlar ham. Diler bo'lsa, dilerlar bilan ham Hop, ishlash. Masalan, stanok hammadan bor emas-ku. O'zlarimiz ko'p qiynalganmiz. Stanok bu odam yana borib, uni kutib. Bizada задержка yo'q. Şimdi заказ olib ishlayman degan bolalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol xabarlashsinlar, kelib ko'rsinlar. Taxlab beramiz hammasini chiroyli etib. Obunachilar, aynan diler bo'lasizlarmi, boshqa bo'ladimi, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Shunda qo'ldan kelgancha hamma xizmatlarni yetib beramiz. Qo'ldan kelgancha aytamiz, hammasini yetib beramiz. Sexdan birinchi qo'ldan bo'ladi.